Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Siyratdan o'qishlikni davom ettiramiz. O'tgan dars Uhud g'azotini o'qiyotgandik. Bugun shu mavzudan to'xtagan joyimiz Rawai'u minal hubbi wal fida'i. Muhabbat va fidokorlikdan go'zal namunalar. Abu Ubayda ibn al-Jarroh radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yuzlaridan ikkita halqadan birini sug'urib oldi. Va shu sababli u zotni old tishlari tushib qoldi. Ya'ni tishlari bilan sug'urib olganda va boshqasini ham sug'urganda boshqa, ya'ni old tishlari ham tushdi. Demak, oldidagi ikkita eng katta tish bo'ladi-yu, saniya degani old tish. Ikkalasi ham tushib qoldi. Fa kana saqita thaniyatayni. Mana shunday qilib u zot ikkita tishlarini tushirib qo'ydilar. Va Abu Dujona radhiyallohu anhu Rasulullohni sallallohu alayhi vasallamni himoyasiga o'zi jonlari bilan, nafslari bilan qalqon bo'ldi. Ya'ni o'zlarini tirik qalqon qildilar. Yaqa'un nablu fi zahrihi. U zotning ustilariga egilib olgan holda ustilariga kamon o'qlari tushardi. Hatta kasura fihi nabl. Hatto ustlarida kamon o'qlari ko'payib ketdi. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu bo'lsa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam himoyasida o'q otardi. Yunawiluhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u zotga kamon o'qlarini olib berib, mana bu gapni aytardilar. Ot senga ota-onam fido bo'lsin derdilar. Ya'ni Sa'd ibn Abi Waqqasga. Va usibat aynu Qatada ibn Nu'man. Qatada ibn Nu'man radhiyallohu anhu ning ko'zlariga musibat yetdi. Hatto yuzlariga tushib qoldi, ko'zlari osilib. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'llari bilan uni ortiga qaytarib qo'ydilar. Natijada ikkita ko'zlarining yaxshirog'i mana shunisi bo'lib qoldi va o'tkirrog'i shunisi bo'lib qoldi. Subhanalloh. Rasulullohning bu ham bir mo'jizalaridan. Va qasadahul mushrikuna yuriduna ma ya'bahu Alloh. U zotni mushriklar qasd qildi Rasulullohni. Ular Alloh istamagan narsani istashardi. Fahaladunahu nafarun nahwa 10. U zotni atroflarini 10 nafarga yaqin odam o'rab oldi. Hatta qutilu an akhirihim. Ular oxirigacha hammalari qirilib ketishdi. Wajaladahum Talha ibn Ubaydillah tarrasa alayhi biyadihi. Ular bilan Talha ibn Ubaydulloh jang qildi, solishdi va qo'lini Rasulullohning himoyasida qalqon qilardi. U bilan Rasululloh saqlanardilar. Fa usibat anamiluhu va shullat yaduhu. Barmoqlariga musibat yetdi, ya'ni o'q tegdi va qo'llari shol bo'lib qoldi u zotning ham. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ana shu yerdagi bir toshga chiqmoqchi bo'ldilar, tepalikka. Unga chiqishlikka qodir bo'lmadilar, nega desak, u zotning jarohat va zaifliklar tufayli. Fajalasa Talhatu tahtahu. Shunda Talha radhiyallohu anhu u zotni tagiga o'tirdi. Hatta sa'idaha, hatto unga chiqib oldilar Rasululloh. Va namoz vaqti bo'ldi. Ularga u zot o'tirgan holda namoz o'qib berdilar. Solla bi bo'lsa namoz o'qib berish, solla ma'a bo'lsa ular bilan birga yonma-yon turib namoz o'qish tushuniladi. Walamma inhazama an-nasu lam yanhazim Anas ibn an-Nadr. Insonlar mag'lub bo'lib qolganda Anas ibn Nazr radhiyallohu anhu mag'lub bo'lmagandi, ya'ni o'tirib qolmagandi. Anas ibn Malikning amakisi, Rasulullohning xizmatchisi bo'lgan Anas. Taqaddama, Anas ibn Nadr oldinga intildi va unga Sa'd ibn Muaz yo'liqdi. Aytdiki: "Ey Abu Amr, qayerga?" Bu Abu Amr shu Anas ibn Nazrning kunyasi. Shunda Anas aytdiki: "Va han li rihil jannah." Oh, jannat hidi deb, "Ya Sa'd, inni ajiduha duna Uhud." Ey Sa'd, men uni Uhudni oldidan topyapman, jannatning hidini topyapman dedi. Hamma Rasululloh o'ldi degan xabarni eshitganda o'tirib qolganda, bu zot demak boshqa insonlarga o'xshamagan ekanlar. Wa intaha Anas ibn Nadr ila rijalin min al-muhajirin wal ansar. Anas ibn Nazr muhojir va ansorlardan iborat kishilarni oldiga yetdi. Va qad alqaw bi aydihim. Qo'llaridagi narsalarni tashashgandi ular. Faqala ma yujlisukum. Anas ibn Nazr aytdi: "Nima sizlarni o'tirg'izib qo'ydi?" Ular aytishdi: "Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'ldirilibdi." Faqala: "Madza tasna'una bil hayati ba'dahu?" Shunda Anas ibn Nazr aytdiki:
u zotdan keyin hayotda nima qilasizlar unda? Turinglar va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'lgan narsani ustida o'linglar siz ham dedilar. Thumma istaqbalal qawma faqatala hatta qutila. Keyin haligi qavmga yuzlandilar, jang qildilar, hatto o'ldirildilar. يقول أنس رضي الله عنه لقد وجدنا به يومئذ 70 ضربة. أنس رضي الله عنه aytadi, ya'ni jiyanlari Anas ibn Nazarni. Ana shu kuni biz u zotda 70 ta zarbani topgandik. Ya'ni 70 ta joylaridan jarohatlangan ekan. Fama arafahu illa ukhtuhu. U zotni hech kim tanimaganda, illo opasi tanib qoldi. Uni barmog'idan tanigandi. Subhanalloh. وقاتل زياد بن السكن في 5 من الأنصار دون رسول الله صلى الله عليه وسلم. 5 kishidan iborat ansorlarning ichida Ziyod ibn Sakan ham jang qildi, Rasulullohni himoya qilib, sallallohu alayhi vasallam. Ular u zotning himoyasida rajulan thumma rajulan birma-bir o'ldirilishardi. Sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam himoyasida o'zini fido qilardi, birma-bir o'ldirilishardi. Faqatala Ziyadun hatta athbatathu al-jarahatu. Ziyod jang qildi, hatto uni jarohati o'tirgizib qo'ydi, ya'ni jangdan zaif qilib qo'ydi. Faqala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga aytdilar: "Adnuhu minni", uni menga keltiringlar, yaqinlashtiringlar. U kishini u zotga yaqinlashtirishdi. Fa wassadahu qadamahu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qadamlarini, ya'ni oyoqlarini unga yostiq qilib berdilar, ya'ni boshini qo'yishga. Famata wa khadduhu ala qadami Rasulilloh sallallohu alayhi vasallam. Yanog'i Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oyoqlarida turgan holda vafot etdi. Radiyallohu anhum. Va kana Amr ibn al-Jamuh a'raja shadid al-araj. Amr ibn Jamuh cho'loqligi qattiq bo'lgan cho'loq edi. Ya'ni qattiq cho'loq bo'lgan. Uni 4 ta yosh bolalari bor edi. Rasululloh bilan birga jang qiladigan, ya'ni yosh shabab yigitlari bor edi. Falamma tawajjaha ila Uhud. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Uhudga yuzlangan paytlarida, ya'ni jangga chiqaman deb, Amr ham u zot bilan birga chiqmoqchi bo'ldi, cho'loq bo'lishiga qaramasdan. Farzandlari unga aytdi: "Alloh taolo sizga ruxsat bergan. Falau qa'adta va nahnu nakfik." Agar siz o'tirsangiz, biz sizga kifoya qilamiz, siz o'rningizga. Mana biz bormiz deyishdi. Va qad wada'a Allohu ankal jihad. Alloh taolo sizdan jihodni qo'ygan, ruxsat bergan deyishdi. Shunda Amr Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga keldida aytdi: "Albatta meni mana bu bolalarim siz bilan birga mana shu jihod qilib kurashishdan man qilyapti. Allohga qasamki, albatta men shahid bo'linishlikni orzu qilaman" dedi. Fa ata'a bi'arjati hadhihi fil janna. Va shu sababli mana shu cho'loq oyoqlarim bilan jannatni bosishni xohlayman. Mana shu jangda o'ldirilib dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Amma anta faqad wada'a Allohu ankal jihad." Senga kelsak, Alloh taolo sendan jihodni qo'ygan, ya'ni ruxsat bergan chiqmasligingga dedilar. Va bolalariga aytdilar: "Va ma alaykum an tad'uhu la'alla Alloha yarzuquhu ash-shahada." Uni tek qo'ysanglar sizlarga nima bo'ladi dedilar. Shoyat Alloh taolo uni shahodat bilan, shahidlik bilan rizqlantirar dedilar. Ya'ni ikkala tomonga ham o'ziga munosib javob qaytardilar. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga chiqdi u zot, ya'ni Amr ibn Jamuh. Faqutila yawma Uhud shahidan. Va Uhud kuni shahid qilindi. Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu aytadi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Uhud kuni Sa'd ibn Robiyni qidirishligimga meni jo'natdilar va aytdilarki, menga agar uni ko'rsang mendan salomimni yetkaz va unga aytginki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam senga aytyaptilar, kayfa tajiduka, ahvoling qanday, o'zingni qanday topyapsan deb aytishimni aytdilar. Qala faja'altu atufu baynal qatla. O'liklarni orasini aylana boshladi va uni oldiga oxiri joni chiqar holatda keldim. Bi axiri ramaq degani ya'ni hayotlikning oxirgi alomatlari turgan paytda keldim. Va fihi 70 darbatan ma bayna ta'natin bi rumhin va darbatin bi sayfin va ramyatin. Uni ustida 70 ta zarba bor edi. Nayza senchilgani, qilich bilan kesilgan joylar va kamon o'qlari teggan joylar bor edi. Unga aytdim: "Ey Sa'd, albatta Allohning Rasuli sallallohu alayhi vasallam senga salom aytyapti va senga aytyaptiki,
menga xabar ber, o'zingni qanday topyapsan, ya'ni ahvoling qanday deb so'rashimni aytdilar dedi. Faqala va ala rasulillahi sallallohu alayhi vasallam assalam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ham salom bo'lsin, ya'ni alik olyapti. Va unga aytgin, ey Allohning rasuli, men jannatni hidini topyapman. Va meni qavmim ansorlarga ayt, Allohning huzurida sizlarga uzr yo'q. Agar Rasulullohga yetilsa, ya'ni dushmanlar yetsa, Allohning huzurida sizlarga uzr yo'q. Va fikum aynun tatruf. Va sizlarning ko'zinglar yopilib ochilib turgan holda, ya'ni sizlar tirik bo'lib turib dushman Rasulullohga yetsa, Allohning huzurida sizlarga uzr yo'q dedilar. Va fadat nafsuhu min vaqtihi. Ana shu vaqtda o'zidayoq jonlari chiqdi. Va qala Abdullah ibn Jahsh fi zalika al-yawm. Abdullah ibn Jahsh ana shu kuni aytdi: "Ey Alloh, albatta men senga qasamki, ertaga bir dushmanga yo'liqaman. Shunday dushmanga yo'liqamanki, fayaqtuluni, meni o'ldirishadi. Thumma yabquru batni, keyin meni qornimni yorishadi. Va yajda'u anfi va udhuni, burnu quloqlarimni kesishadi. Thumma tas'aluni, keyin mendan so'raysan, fima zaka, nima uchun bunday bo'ldi deb so'raysan. Fa aqulu fika, sen uchun deb aytaman deb duo qilgan ekanlar. Audatul muslimina ila markazihim. Musulmonlarni o'zlarining markazlariga qaytishlari, ya'ni hozir tarqab sochilib hamma qochib ketdi-ku, shunda yana orqaga qaytishlari. Musulmonlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bilgach, ya'ni tirikliklarini u zot tomon turishdi. Va ular bilan birga nahva shi'ab, ya'ni bir to'da odamlar ham turdi. Va adrakahu Ubay ibn Khalaf. U zotga Ubay ibn Khalaf yetib oldi, ya'ni dushmanlardan, mushriklardan. Va aytardiki: "Ey Muhammad, agar sen najot topsang, men najot topmadim. Ya'ni topmayman. Ya sen o'lasang, men o'laman" dedi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Da'uhu, qo'yinglar uni." Falamma dana tanawala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam al-harbata min ahadi ashabihi. U yaqinlashgach, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalaridan biridan nayzani oldilar. ثم استقبله وطعنه في عنقه طعنة تقلب بها عن فرسه مرارا. So'ngra unga chiqdilar oldiga va bo'yniga bir zarba berdilar. Shu tufayli u otidan bir qancha marta dumalab ketdi. Va xaraja Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu chiqdilar va u zot qalqonlarini suvga to'ldirib olgan edilar. Va g'asala min wajhihi dam, ya'ni yuzlaridan, u zot sallallohu alayhi vasallam yuzlaridan qonni artardilar, ya'ni yuzlari qonab turgan bo'lgan u zot. Fatima bintur Rasul sallallohu alayhi vasallam ham uni yuvardi, ya'ni u zotning yuzlaridagi qonni. Va Aliyun yaskubul ma'a bil mijanni. Va Ali radhiyallohu anhu qalqon bilan suvni quyib turardilar, ya'ni qalqonlariga suv to'ldirib kelganlar, shuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuzlariga quyib qonni ketkizyaptilar. فلما رأت فاطمة أن الماء لا يزيد الدم إلا كثرة. Fatima roziyallohu anha qon faqat va faqat ko'payib borayotganini ko'rgach, ya'ni yuzlarida qon to'xtamayapti, bo'yradan bir parchasini oldilarda, hasir bo'yra, qamich, uni yoqdilar va uni yopishtirdilar, o'sha bosdilar qon oqayotgan joyga. Fastamsakat dam. Ana shunda qon to'xtadi. وكانت عائشة بنت أبي بكر وأم سليم تنقلان القرب على متونهما. Oysha binti Abu Bakr va Ummu Sulaym radhiyallohu anhumolar qo'shinning orqa tomonida mesh tashishardi, suvlarni olib kelishardi. Tufrig'aniha fi afwahil qawm. Uni, ya'ni suvni qavmni og'izlariga quyib chiqishardi, yotganlarga, jarohatlanganlarga. So'ngra yana qaytib borib to'ldirishardi, yana olib kelishardi, yana qavmni og'ziga quyishardi. Ummu Sulayd tazfuru lahum al-qirab. Ummu Sulayd bo'lsa, ularga meshni to'ldirib turardi. Va waqa'at lima'amna, ayollar ham mana shu jangda o'zlarining qo'llaridan keladigan ish bilan yordam berishgan ekan. Va waqa'at Hind bintu Utbata va niswatu allai ma'aha yumathilna bil qatla min al-muslimin. Hind binti Utba va u bilan birga bo'lgan ayollar, ya'ni mushrika ayollar, musulmonlardan iborat o'liklarni musla qila boshlashdi. Yujaddi'na al-adana wal unuf, quloq burunlarni ular kesishardi.
وبقرت عن كبد حمزة فمضغتها فلم تستطع أن تسيغها فلفظتها. Hamza roziyallohu anhuni jigarini yoradi va uni chaynaydi, yutishga qodir bo'lmagandan keyin, yutolmagandan keyin tuflaveradi. Bu qissani sobitligida ulamolar ixtilof qilishgan. Ba'zilar bu qissani sobit emas degan, buni roviylari zaif, munqati deyishgan. Ba'zilar sahih degan. Nima bo'lganda ham Hind binti Utba roziyallohu anha keyinchalik islomga kiradi va islomi go'zal bo'ladi bu insonni. Abu Sufyon ketishlikni istagan payt tog'ga ko'tarildi. So'ngra eng baland ovoz bilan baqirdi. Albatta urush sijaldir. Sijal degani bir unaqa, bir bunaqa. Yawmun bi yawmin u'lu hubal. Bir kun unaqa, bir kun bunaqa. Hubal oliy bo'l dedi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam: "Ey Umar, tur va unga javob ber. Ayt: Alloh eng oliy va eng ulug'dir. La sava, teng emas. Bizdan o'ldirilganlar jannatda, sizlardan o'ldirilganlar, sizlarning o'liklaringiz do'zaxda" dedilar. Shunda Abu Sufyon: "Bizni uzzoyimiz bor, sizlarning uzzoyingiz yo'q." Ya'ni bu Xudosini aytayapti. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam: "Unga javob beringlar" dedilar. Ular: "Nima deymiz?" deyishdi. Shunda u zot: "Alloh bizni Mavloyimiz, sizlarning Mavloyingiz yo'q" deylar dedilar. U zot ketgach, ya'ni payg'ambar alayhissalom va musulmonlar ham ketgach, nido qildi Abu Sufyon. "Albatta sizlar bilan uchrashadigan joyimiz, mav'idingiz Badrdir. Kelasi yil" dedi. Ya'ni kelasi yil Badrda sizlar bilan ko'rishamiz. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarining sahobalaridan bir kishiga aytdilar. Unga ha deb ayt. Bizni va sizlarning o'rtangizdagi kelishuv mana shudir deb ayt dedilar. Ya'ni kelishuv bo'ldi. Insonlar janglaridan bo'shashdi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amakilari Hamzaga ko'p xafa bo'ldilar, afsuslandilar. U zotning amakisi va emikdosh birodari akasi edi. Wal muqatil dunahu, u zotni himoya qiluvchi jangchi edi. Mo'mina ayolning sabri. Sofiya binti Abdul Muttalib u kishini ko'rgani chiqdi, ya'ni Hamzani ko'rish uchun oldiga bormoqchi bo'ldi. Uni akasi edi. Ota, ona bir, akasi edi u zotni, Sofiyani, ya'ni Hamza roziyallohu anhu. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'g'li Zubayr ibn Avvomga aytdi, Sofiyaning o'g'liga: "Ilqaha fa arji'ha la tara ma bi akhiha." U bilan uchrash, ya'ni onang bilan, va uni qaytar. Akasiga bo'lgan narsani ko'rmasin dedilar. Ya'ni jigari yorilib, qornlari yorilgandi. Faqala laha ya umma. U zot onasiga aytdi: "Ey ona, albatta Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizni qaytishga buyuryapti." Shunda u zot: "Nimaga?" dedi. "Waqad balaghani an qad muthila bi akhi wa dhalika fillah la ahtasibanna wa la asbiranna inshaalloh." Menga yetdiki, akam musla qilinibdi va bu Alloh yo'lidadir. Albatta Allohdan ajr umid qilaman va sabr qilaman inshaalloh dedilar. Va atathu fa nazarat ilayhi, va u zotning oldiga keldi va unga qaradi va janoza o'qidi va istarja'at. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un dedilar. Va u zotning haqqiga istig'for aytdilar. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buyurdilar, u zot dafn qilindi. Radiyallohu anhum. Mus'ab ibn Umayr va Uhud shahidlari radiyallohu anhum qanday dafn qilinishdi? Mus'ab ibn Umayr Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bayroqdorlari edi. Mus'ab roziyallohu anhu tanimiz, Makkada eng sharafli, eng boy xonadonlardan bo'lgan, Madinani islomiga sababchi bo'lgan insonlardan, yosh yigitlardan bo'lgan. Va min an'ami fityani Quraysh qabla al-islam. Islomdan oldin Qurayshning eng ne'matda yashaydigan yigitlaridan bo'lgan. Bir burdaga, ya'ni bir matoga kafanlandilar. Agar boshlari yopilsa, oyoqlari ochilib qolardi. Agar oyoqlari yopilsa, boshlari ochilib qolardi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam: "U bilan boshini yopinglar va oyoqlariga izxir o'tidan qo'yinglar" dedilar. Subhanalloh, shunday ne'matdagi zotlar mana Alloh uchun qanaqangi ahvolda ketdilar. Kana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yajma'u bayna ar-rajulayn. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Uhud o'liklaridan, ya'ni shahidlaridan har ikki kishini jamlardilar bir matoga. Keyin aytardilar: "Qaysi biri
Qur'ondan ko'proq olgandirlar. Agar birortasi ko'rsatilsa, ana shuni lahadga birinchi qo'yishardi va aytardilar: ana shahidun ala haula'i yawmal qiyama. Men mana shularga qiyomat kuni guvohman derdilar. Va ular qoni bilan birga dafn qilinishlikka buyurdilar. Ularga janoza o'qilmadi, valam yughassalu, va yuvilmadilar. Shunda ko'milgan. Ya'ni qiyomatda xuddi shunda qonlari bilan guvoh bo'lgan tarzda tirilib kelishlari uchun. Isarun nisa li Rasulilloh sollallohu alayhi vasallam. Ayollarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni afzal ko'rishlari. Musulmonlar Madinaga qaytdi va Banu Dinor qabilasidan bir ayolni oldidan o'tishdi musulmonlar. Va uni eri, akasi va otasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga jangga chiqib musibatlanganda, ya'ni shular vafot etgandi, shuncha odam. Falamma nu'ulaha, unga shuni xabarni bergach, u ayol nima dedi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima qildilar dedi. Ular: yaxshi u zot, ey ummu fulon, va bihamdillahi kama tuhibbin. U zot Allohga hamd bo'lsin, sen istagandek dedi. Shunda u ayol: u zotni menga ko'rsatinglar, hatto u zotni ko'ray dedi. Fa ushira laha ilayhi, u ayolga u zot ko'rsatildi. Rasululloh ya'ni hatta idza ra'athu qalat, u zotni ko'rgach u ayol aytdi: kullu musibatin ba'daka jalal. Sizdan keyin har qanaqangi musibat yengil ey Rasululloh dedi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ular uchun, butun musulmonlar uchun dinini ustuni, najot kaliti bo'lib turganda, mana Rasulullohning qadrlariga qanchalik yetishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va musulmonlarni dushmanni izidan chiqishlari va Rasulullohga sallallohu alayhi vasallamga yordam berishlik uchun o'limni o'zlariga talab qilishlari musulmonlarni. Mushriklar bir-birini malomat qila boshlashdi. Ba'zilar ba'zilariga aytdi: hech narsa qilmadinglar sizlar. Musulmon qavmni shavkatini sindirib, ularni kuchini ketkizib, haddihim degan o'tkirligini ketkizib, so'ngra tark qilib ketdinglar. Ularni oxirigacha uzmadinglar. Tabturuhum degani taqta'uhum, ya'ni taqta'uhum, oxirigacha kesmadinglar. Ishni bitirmadinglar. Yarim yo'lda ketib qoldinglar deb bir-birini malomat qilishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dushmanni talabiga, ya'ni orqasidan chiqishlikka buyurdilar. Hada wal muslimuna muthkhanuna bil jirah. Mana shunday bo'ldi. Musulmonlar jarohatlar bilan og'ir edilar. Shunga qaramasdan chiqishdi lekin. Falamma kana al-ghad min yawm al-Uhud, Uhud kunini ertasi bo'lgach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muazzini azon aytdi. Insonlarning ichida dushmanni talabi uchun chiqishlikka, dushmanning orqasidan chiqishlikka. Va azzana alla yakhrujanna ma'ana, va biz bilan birga kecha biz bilan birga hozir bo'lganlargina chiqadi deb e'lon qildi. Ya'ni Uhudda qancha odam chiqqan bo'lsa, ana shulargina demak orqasidan chiqadi dushmandan. Va ma minal muslimina illa jarih thaqil. Hamma musulmonlar albatta jarohatlangan, og'ir edi. Shunga qaramasdan Rasululloh bilan birga chiqishdi. Ulardan hech qaysisi ortda qolmadi. Va intahu ila Hamroil Asad. Ular Hamroil Asad degan joyga yetib borishdi musulmonlar. Va hiya minal madinati ala 8 amyal. Va u joy Madinadan 8 mil uzoqda edi. Fa aqama biha Rasululloh val muslimun. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va musulmonlar u yerda dushanba, seshanba, chorshanba kunlari turishdi. So'ngra Madinaga qaytib ketishdi. Musulmonlardan Uhud kuni 70 kishi shahid qilingandi. Ulardan ko'pchiligi, aksariyati ansorlardan radhiyallohu anhum. Va mushriklardan 22 kishi o'ldirilgandi. Ahabbu ila nafsi minan nafsi. Jonga jondan-da mahbubroq narsa, ya'ni insonga o'zini jonidan-da mahbubroq bo'lgan degan mavzu. Va hijriy 3-yili Odol bilan Qora qabilalari musulmonlardan bir qancha nafarni talab qildi. Ya'ni nima uchun? Ularga ta'lim berish uchun. Mana shu ikkita qabila Odol bilan Qora qabilalari kelib turib Rasulullohga bizga ta'lim beradigan yaxshi ahli ilm sahobalardan bering deb so'rashdi. Rasululloh ular bilan birga sallallohu alayhi vasallam sahobalardan 6 tasini jo'natdilar. Ularning ichida Osim ibn Sobit, Xubayb ibn Adi, Zayd ibn Dasinnalar bor edi. Ular jamoatlari bilan birga
xiyonat qildilar va ularning aksariyati o'ldirildi. Mana shu olim sahobalarni o'ldirishdi xiyonatkorona. Va akhraju Zaydan minal harami liyaqtuluhu. Va Zaydni haramdan olib chiqishdi o'ldirishlik uchun. Ya'ni mana shu ahli ilm sahobalarni ichida ba'zilar tirik qolgan bo'ladi. Zayd ibn Dasinna bilan mana Xubayb ibn Adi bularni Zaydni Makka ga borishgan bo'ladi. Haramdan olib chiqishdi o'ldirishlik uchun. Vajtama'a rahtum min Quraysh. Qurayshdan bir to'da jamlandi. Fihim Abu Sufyan ibn Harb. Ularning ichida Abu Sufyan ibn Harb bor edi. Abu Sufyan unga aytdi: "Unshidukalloha ya Zayd. Atuhibbu anna Muhammadan indana al-ana fi makanik wa annaka fi ahlik?" Ey Zayd, yolvoraman, ya'ni to'g'risini ayt. Istarmiding Muhammad hozir bizning huzurimizda seni o'rningda bo'lsa-yu, sen o'zingni oilangda bo'lsang? Shuncha muammolar senga kerakmidi? Muhammad seni o'rningda bo'lishini, sen o'zingni uyingda bo'lib qolishni xohlarmiding? dedi. Qala wallahi ma uhibbu anna Muhammadan al-ana fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shawkatun tu'dhihi wa anni jalisun fi ahli. Allohga qasamki, Muhammad hozir o'zi turgan joyida unga bir tikon kirib ozor bersa-yu, men oilamda bo'lishni xohlamayman, dedi. Subhanalloh. Shunda Abu Sufyan aytdi: insonlarning ichidan Muhammadni ashablari yaxshi ko'rganichalik biror kishi boshqasini yaxshi ko'rganini ko'rmaganman, dedi. So'ngra u zot qatl qilindi. Zayd ibn Dasinna radhiyallohu anhu. Xubayb ibn Adiga kelsak, u zotni osish uchun, salb qilishlik uchun keltirishganda, u zot ularga aytdilar: "Agar istasanglar, meni qo'yib turinglar, 2 rakat o'qib olgunimcha." Ular shunday qilishdi. Aytishdiki: "Dunaka farka." Ruku qilaqo deyishdi. Faraka rakatayni atammahuma fa ahsanahuma. U 2 rakat o'qidi va uni go'zal qilib o'qidi. So'ngra insonlarga yuzlanib aytdi: "Allohga qasamki, agar sizlar meni o'limdan qo'rqqanligi uchun uzaytirdi deb o'ylamaganinglarda edi, namozimda yana uzunroq qilib o'qigan bo'lardim", dedi. Va 2 qator nashid aytdi, she'r aytdi. Falastu ubali hina uqtalu muslima ala ayyi shaqqin kana fillahi masra'i wa dhalika fi dhatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazza'i. Musulmon holda o'ldirilgan paytim parvo qilmayman. Alloh yo'lida meni yiqiladigan joyim qaysi yerda bo'lishligiga. Ya'ni musulmon holda o'lsam bo'ldi, dedilar. Nega desak, bu iloh borasida bo'ldi, ilohning zoti borasida bo'ldi. Agar u istasa, titilgan, parchalanib ketgan a'zoni bo'g'imlariga ham baraka beradi. Ya'ni Alloh istagan narsa bo'ladi. Musulmon holda o'lsam bo'ldi deb she'r aytdilar. Adi ibn Xubayb radhiyallohu anhu. Darsimizni shu yerda to'xtatamiz. Subhanakallohumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.